Uyda soatlab serial ko'rish o'rniga mana shu 3 ta video bilan hayotingizni до и после ga o'zgartiring. Birinchisi, 100 kun rad javobini olib nimalarni o'rgandim. Avtori J. Jan. Atigi 15 minutlik videoda avtor rad etilishdan qo'rquvimiz borligi va uni qandoq qilib yutish mavzusida gapirgan. Eng muhimi, bu rad javobini qandoq qilib o'zimizni foydamizga o'girishimizni o'rgatgan. Ikkinchisi, odamlar sizni eshitadigan qilib gapirish. Avtor Julian Treasure. 9 minut ichida avtor nutq va gapirish usullarini qisqa, lekin aniq qilib ochib bergan. Gapirish tonis, gap orasidagi mayda detallar va shunga o'xshash ko'plab instrumentlar videoda yoritib berilgan. Uchinchisi, qanday qilib original fikrlashni rivojlantirish. Adam Grant. 15 minutlik videoda eng original va kreativ g'oyalar faqatgina juda ham ko'p xato qilgan insonlardan chiqish etilgan. Bundan tashqari, ko'p xato qiladigan insonlar qolganlardan ko'proq nimadirlar qilishga harakat qilishadi. Doim ularni miyasiga ideya kelishi bilan сразу gazini bosishadi. Shu video 10 mingta layk yig'sa, men shu 3 ta rolikka o'zbek tilida YouTube kanalimda chiqaraman.